Assalomu alaykum, hurmatli Facebook do'stlarimiz, aka ukalar, do'styor birodarlar. Demak, ertalabdan kayfiyatni tushiruvchi live videomizni boshlab yuboryapmiz. Xullas, kalom bo'lib o'tayotgan voqea hodisalar masalasida fikrim bildirib o'tirmoqchiman. Ya'ni Farg'ona vodiysida Farg'ona viloyati hokimining Shuhrat G'aniyevning soqol va hijobga qilgan keskin qarashlari va unga nisbatan noroziliklar va undan kelgan odamlarning fikri va unga nisbatan hukumatning munosabati va holatlar haqida qisqacha fikrim bildirib o'tirmoqchiman. Demak, eng avvalo qoyil qolish kerak, to'g'risini tan olaman. Bu Farg'ona viloyatidagi bu vijdonli rahbarlar va vijdonli kishilarning borligiga, ya'ni selektorga o'sha diktofon yoki musulmon olib kelib o'sha narsani yozdirishni o'zi ham bir mardlik. To'g'risi bu iymon e'tiqodi mustahkam odamdan qo'ldan keladi. Bu asosiy meni qo'llab-quvvatlaydigan fikrim. Keyingi fikrim, Farg'ona viloyat hokimi bu narsani bevosita o'zidan o'zi gapirgani yo'q, javob soqol masalasida. Uni asosan u tepadan buyruq bo'lgani uchun gapirdi. Menimcha bu narsa bevosita bilib tursa kimni qo'lida bog'liq, ya'ni bu vodiyliklarning kuyovidan chiqqan gap, ya'ni o'sha buyuk prezidentimiz Mirziyoyev Shavkat Miromonov janob oliylardan chiqdi bu fikr. O'zi azali qadim bo'lish turish turmush islom diniga dushman. Islom diniga dushmanligi shundan iboratki, bular soqol va hijobga dushmanlik azaldan beri bor edi. Masalan, 666-chi qarori bekorga chiqarishmadi. Masalan, Islom akademiyasida bevosita hijobga taqiq qo'yib, 90-60-90 qilib qizlarni bekorga ro'mol yig'ishtirib, institut formasida keladi deb bekorga qildirmadi. Vaholanki, 666-chi qaror bilan Islom akademiyasi o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Ha, bu sudlar bekorga bo'lmadi. Endi to'g'ri, bu sudlar bo'lgani, bu sudni talab qila olganiz, bu katta haqiqat, lekin bu yoqdagi siyosat bu masxarabozlik bo'ladi. Ya'ni sudlarda deyarli adolat yo'q. Prokuratura esa xuddi bir futbol o'ynaydigan futbolchi tashkilot. Ya'ni siz prokuraturaga ariza yuborasiz, prokuratura sizga javob xati berib, qaror shaklida emas, tasdiqlanmadi yoki hech narsa aniqlanmadi yoki bo'lmasam, masalan, Vazirlar Mahkamasiga, Senatga, Devonga, u yoqqa ariza yuborasiz, ular bir-biriga futbol to'pi shaklida amalga oshdi. Ya'ni bular fuqarolarning bu ishlarga nisbatan qonunsiz harakatlar tufayli, ya'ni qonun taraflama javob bermasligi, qonun taraf ijobat qilmasligi va shuningdek bu charchatish degan narsani olib kelishyapti. Ya'ni bu odamlar ular charchaydi. Ya'ni murojaat qiladi, bu yoqqa bu yoqqa ish qilib, xuddi bir tushunmaydigan tillari tushunmaydigan lahjalari bir-biriga borish orqali bular charchatish deyiladi. Bu birinchi etap edi bu. Odamlarda bu sudga nisbatan prokuraturaga ishonch qoldirmasa, qo'lini qo'ltiqqa urdirish taktikasi. Bu ish amalga oshirildi. Endi ularning ikkinchi qiladigan ishlar kuch ishlatish taktikasi. Kuch ishlatish taktikasi degan ya'ni qanaqa? Bular asta-sekinlik bilan, sekin-astalik, bular qonunda yo'q narsa. Ya'ni bu hijobga taqiq qo'y, soqolga taqiq qo'y degan narsalar qonunda yo'q. Faqat ularni bular nima desam bo'ladi? Etapma etap shaklda olib borishadi. Qonunsiz shaklda, ya'ni mahalla fuqarolar yig'ini, qishloq fuqarolar yig'ini, uchastka nazirlar uyma-uy kelib chiqqan hijoblar ro'yxati tuzilgan azaldan beri bor u. Endi bizning ro'yxatimiz eng avval Allohning huzurida. Azaldan beri bor bu ro'yxat bo'yicha shu belgilangan oilalarga kirib chiqadi-da, o'zbekcha ro'mol o'ragi, prezident ro'mol o'radi, ana prezident oldi hijobi xat o'zbekcha ro'mol o'radi, o'zbekcha ro'mol o'ragin deb bular hijobga qarshi asta-sekinlik bilan kurash olib borishyapti. Ya'ni bu botilni yashirish degan narsa bo'ladi. Botilni oshkor qilib, haq bilan botilni aralashtirish degan narsa bu. Bular odamlarni hijobni ro'molga aylantirish siyosati ketyapti. To'g'ri, mana u Farg'ona vodiysi, Farg'ona viloyat hokimiga o'xshab keskin radikal ish qilib ko'rmoqchi bo'ldi. Juda katta qarshilikka uchradi. Daje buni urushga ham aylanib ketishi mumkin. Endi shu yo'sinda olib bormoqchi. Endi mana qisqacha fikrim. To'g'ri, ba'zi bir do'stlarimiz harakat qildi islom dini uchun, ba'zi birlarimiz urindi, chirandi, qonun yo'l bilan bormoqchi. Mani qisqagina fikrim, qonun yo'li endi foyda bermaydi. Men qo'pol qilib aytaman, bu gapirgan gapimga javob beraman. Qonun endi foyda bermaydi. Endi bitta yo'li, uyingga kelgan avsovet hijobga osilgan basharasiga bitta mush urasan, burib yaxshilab basharasini buzasan, o'tirib qamoqda o'tirib chiqasan, sen bitta ikkitasini basharasini buzgandan keyin ular qisib o'tiradi va qolgan umrida hijobga soqolga osilishmaydi.
osilishmaydi. Endi qo'pol qilib aytaman sizlarga gapni, hurmatli do'stlar, u sabr kosa to'ldi. Pichoq suyakka suyakka qadaldi. Namus har qachon o'limdan afzal. Namusing uchun o'lim top. Namus uchun qamalib chiq. Jonini ol, lekin qamalib chiq. O'sha narsa bo'lib turibdi endi. Boshqa hech qanday yo'li qolmadi. Itdan tarqagan iymonsiz, benamoz militsiyalarga, osvetlarga, mana muallimlarga va xudo urgun amaldorlarga. Loy hammas to'ng'iz qo'y. Lekin baribir ham Allohning sinovi. Hurmatli fuqarolar, hurmatli do'stlar, birodarlar, bilaman, mana eshitishdan cho'chiysiz. Lekin bu achchiq haqiqat. Bir kun tan olasiz o'sha achchiq haqiqatni. Kerak payt kuch ham ishlatish kerak. Kerak haqqing talab qilish. Oddiygina bitta misol. Yakkabog'da nimasini buzib yubormoqchi bo'ldi, do'koni buzib oldi, bir baklashki benzinni septida quyib yubordi, yoqib yubordi. Nima bo'ldi? Hammas odam bo'lib, hammas yo'l-yo'lga tushib ketdi. Urganchda nima qildi? Hammas odam bo'lib yo'l-yo'lga tushib ketdi. Endi to'g'ri Shabnam Alloh shukrolar nimalari ma'lum bir darajada harakat qilib ko'rmoqchi bo'ldi, lekin uni Shabnam Alloh shukro bilan Mahmud Rajabning ishi ham hali ancha munchagacha shovshu bo'ldi. Ancha munchagacha bularni popugini pasaytirib qo'yadi. Endi boshqa yo'l qolmadi. Ochiqchasiga mardlarcha kurashadigan yo'l qoldi. Erkak bo'lib yashagan yaxshi. Erkak bo'lib o'lgan yaxshi. Xor bo'lib 1000 yil yashagandan ko'ra 25 yil yashadik qul bo'lib. 25 yil yashadik. Endi bir kun erkak bo'laylik. Mayli, keskin radikal keskin qarashlar qildim, keyingi gapimga javob beraman. Eng avvalo Allohning huzurida. Hammangizga omad tilayman.